Mana bir bor assalomu alaykum qadrli do'stlar, obunachilar. Mana bugun videolarni Samarqand viloyati Payariq tomonidan olib boramiz. Kanalga like bosib qo'llab turasizlar. Siz so'ragan videolarni qo'yamiz. Video syomkalarni boshladik. Hatto do'stlar, obunachilar, bu yerda ajoyib ustakalarimizni fasadni avoy, termopanel hamda termo travertin hozir ishlab chiqaryapti. Narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Bizni qo'llab turasizlar. Qani ketdik. Mana yurtdoshlar, ichkari qismiga kirdik. Bu yerda termo panel, termo travertin, gipki kamin bor deb aytib o'tdik. Mana Elyor akamizdan hozir ma'lumot olamiz. Assalomu alaykum. Elyor aka, adashib bo'lay ekamiz. Aka, zo'rmisiz? Sog'lig'ingiz zo'rmi? Ishlar yaxshi bo'lyaptimi? Yaxshi, Alloh taolaga shukr. Rahmat, Xudoga shukr. Bir obunachilarimizga ma'lumot berib o'tirsangiz, o'tkazsangiz. Assalomu alaykum, Elyor us kanalini obunachilari. Bugun sizga o'zlarimiz chiqarayotgan mahsulotlarni tanishtirib o'tmoqchimiz. Bizda hozir gipki kamin bor, termopanel bor, ikki xil. Keyin bu tomonda termotravertinlarimiz bor. Uch xil narsa hozir Xudo xohlasa ishlab chiqaryapmiz. Mahsulotlarimiz uch xil. Ustalarimiz bor, boyagidek usta so'raganlarga ustalarimiz ham bor yopishtirishga. Dostavkalarimiz Samarqand bo'ylab bepul. Dostavkalar xizmatlari tekin. 12 viloyat bo'yicha bo'laveradi. Ha, Xudo xohlasa, sizga nomingizni telefon qilsa, bemalol ishlayveramiz, nasib bo'lsa. Bu gipki kamlarimiz. Gipki kamlarimiz Elyor aka bizga stanokda kesiladi. Hozir shunday kesilmaydi. Hamma razmerlar standartlar bir xil bo'lib chiqadi. 4 xil, 5 xil razmerlarimiz bor. G'ish razmerlarimiz eng kichkinalari mana shu 8 ga 33 bo'lyapti. Keyin bundan buyog'iga kim katta razmer bo'lib ketaveradi. Bularimizga 10 yil kafolat beryapmiz gipki kamlarimizga, termopanellarimizga 10 yil. Endi hamma kafolat 10 yil, 15 yil, 20 yil deb kafolat beraveradi. Avvalambor xudo, avvalo xudo. Ertaga nima bo'lishini hech qaysimiz bilmaymiz. Shuning uchun mahsulotlarimiz bizlar az termopanellarimizni Rossiyada Krasnodarda Texnoston kompaniyasini o'rganib shu reseptlar bo'yicha chiqaryapmiz termopanellarni. Xudo xohlasa o'zimizni ob havoda yaxshi turib xizmat qilib beramiz uzoq yillar. Qarang, bu gipki kamillar necha puldan bo'lyapti? Hozir gipki kamillarimiz 55 mingdan bo'lyapti. Buni yopishtirilgan kleyni va ustidan bir marta sepilgan lakini qo'shib beramiz. Borib o'rnatish o'zlaysizlar, ha? Yo. Borib o'rnatishga ustalarimiz bor. Endi borgandan uyda devorlarini ko'rib uy egasini o'zlari savdo qiladi. Yopishtirilgan 3-ta 4-ta boyagidek gruppa ustalarimiz bor. Hech bir nima bo'lgani yo'q. Shu odamlardan rahmat olyapmiz, hech bir nima qilganimiz yo'q. Allohga shukr. Boshlaganimiz 3 yil bo'ldi, 3 yildan o'tyapti. Hech bir nima bo'lgani yo'q. Allohga shukr, yaxshi. Termo panel. Bu termo panellarimiz 80 ming so'mdan, bu bir qavatlisi. Bu ikki qavatlilar bor, u tomonda ham bor. Ular 110 mingdan bo'lyapti. Bular, ha? Ha, bu termo travertinlarimiz bor. Keyin bu termo travertinlarimiz bularimizni narxi qalinligi 4 santimetr bo'lsa 120 mingdan, penoplastin qalinligida plotnosi 20 bo'ladi. 4 santimetr bo'lsa 120 mingdan shu qalinligiga qarab bemalol shu qalinligiga qarab nimada narxida 10 ming, agar yuqa bo'ladigan bo'lsa, uchlik bo'ladigan bo'lsa 110 ming shunday bo'lib narxi ketaveradi. Albatta. Xudo xohlasa bitta bog'cha bilan bitta domga zakaz olganmiz. Nasib bo'lsa bu kelishlaringizga, hozir narigi sexda bolalar chiqarib yotibdi. Nasib bo'lsa yopishtirayotgan jarayonlarni ham chiqaramiz. Hozir bu yerda endi asosan gipki kamin chiqaramiz. Narigi seximiz sal uzoqroqda, Xudo xohlasa sizga shuni devorga yopishtirganini ko'rsatamiz deb qilamiz, nasib bo'lsa. Albatta, kelishilgan narxlarda qilib berasiz, ha, Xudo xohlasa. Nimasiga kvadratiga qarab kelishtirib qilib beraveramiz, Xudo xohlasa. Hozir bularni bundan tashqari har xil svitda rangda bo'ladi, ha? Qarang, Elyor aka, bunda hozir bu rang bilan bu rang tabiiy rangda aka. Bu travertinni o'zini toshidan bo'lgan tabiiy rang, bu mramordan bo'lgan tabiiy rang aka. Ranglari agar klientning tabiga qarab toshni bo'yab
çıkarıp veriyoruz. Renkler harika. Gipki kamerindeyim, termo paneldeyim, bu termo travintindeyim. Mesela renklerde harika çıkarılırsa bulamadım. Renklerden hiç kanadana bulamadım. Ha, İlyor aka qarang, bu termo panel dediniz, bu yozda salqin, qishda issiq qiladi, bu. Ha, xuddi shunday, bu yozda uyingizda boyagidek konditsionerdan, nimadan, ekonom plus tokdan salqin ushlaydi, qishda issiq ushlaydi. Chunki o'zimizda ham nimalarda, xolodilniklarda ham oddiy termos suvga qo'yilgan termoslar chekasi ham xuddi shunaqa pena plus bo'ladi. Keyin bu anjan morojnilarda kun bo'yi yo'l ustida quyoshda qolib o'tirar ekan, o'shanda nimasi korobkasi xuddi shunaqa pena plastdan bo'lar ekan. Mana hurmatli yurtdoshlar, pena plastman quyilgan. Yozda salqin, qishda issiq tutadigan mana shu termo panel bo'ladi yurtdoshlar. Hozir kunlar isib ketdi, ko'pchilik talab qilyapti bundan. Qarang aka, bunda idigasdan qanday xarajat bo'ladi bunda termo panelda? Agar bizlardan termo panelni olsa, buni hozir ikkitasi 1 kvadrat hisoblab beryapmiz. Ikkita panelni 1 kvadrat hisoblab beryapmiz. Ikkita panelimiz 110 ming bo'lganda, u usta pulidan orqasiga ketadigan materialdan tashqari bo'lyapti bu. Bizlar faqat shu termo panelni o'zini beramiz. Keyin qachon montajni qilib bo'lib ishni tugatgandan keyin ustidan sepiladigan lakini beramiz. Bunda. A bularimizda orqasiga yopishiladigan kafinlikni ham qo'shib beramiz. Bu termo travintinlarda orqaga qo'yiladigan yopishiladigan kafinlikni ham qo'shib beramiz. Uy egasidan usta puli bo'ladi. Agar endi devorga qarab, yana endi aytib bo'lmaydi-ku, devor birovlarda qishiq bo'ladi, birovlarda to'g'ri terilgan bo'ladi qishlarim. Shunga qarab o'tamani kelishib ketilaveradi. Bu qanday g'isht terilgan uylarga ham qimshoq bo'lishi kerak, ha? Yo'q, bunga qumshoq bo'lsa ham bo'ladi. Endi asosan odamlar hozir shuna uyni ko'targandan keyin g'ishni ustidan yopishtirsa ham arzon tushyapti. Shu vaqtda nimadan ertaga ya gipki kamin qilaman deydi, ya travintin qilaman deydi, bu narsa arzonga tushyapti uy egasiga. Uy egasini qiladigan plus tomoni, bunda qilgandan keyin uyda issiq sovuq ushlashini, u narsa foydasi bo'ladi. Mana hozir yangi nimalarimiz chiqdi, masalan gazlar ham, svetlar ham ekonom bilan ishlatilsin deb aytilyapti. Endi agar shu narsadan bo'lsa, ham gazdan ham, svetdan ham, masalan tokdan ham ekonom tomonlar bo'ladi sezilarli darajada. Bu rekaga qotiriladi bu? Yo'q, bu rekaga qotirilmaydi. Ha, mana bu nimalar? Bu nima? Devorga qo'ygan vaqtda, masalan bu devor bo'lgan bo'lsa, orqasiga kafinlikli suriladi. Kafinlikli surilgandan keyin devorga yopishtiriladi. Bunisi agar pishgan g'ish bo'ladigan bo'lsa, dubl samarezlar bilan, dubl mixlar bilan qotirib ketiladi. Agar loy g'ish bo'ladigan bo'lsa, oddiy mix bilan ham shuna mixlanib ketilaveradi. Bu yana ustiga tushib ketaveradi. Buni ikkinchisi ham shunday, bu temirchalari, kriklinalari umuman mishak qilmaydi bir-biriga. Mana qadrli obunachilar, termo panelimizni orqa tomonlarini ham ko'rsatyapmiz. Bu esa gipki kamin har xil xohlagan svet ranglarda chiqarib berishadi. Yurtdoshlar, xohlasangiz mana bunday guldir bilan yopishtirib, sifatlariga javob garantiyalar bilan qilib berishadi. Mana bunday ajoyib rasmlar ham tushirib berishadi mana. Bemalol ekranda nomerlarga bog'lanib murojaat qilaverasizlar aziz yurtdoshlar. Hurmatli yurtdoshlar, hozir sizlarga ustakalarimizni ish jarayonlaridan videolarni qo'yib beramiz. Payariq tumanidan va Samarqand viloyati Kattaqo'rg'on shahridan bo'lgan ish jarayonlarini ko'rsatib o'tamiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Qadrli obunachilar, bu obyektimizda g'ish razmerlarimiz 49 ga 19 razmerda ishlatilgan. Bu obyektimizning kvadrati 75 kvadrat bo'lgan. Bu bitishi usta narxi, usta puli buni 40 ming so'mdan ustalar yopishtirgan. Materialimiz 55 mingdan bo'lgan. Uyning egasiga bitib kelishlari, bitishi polnusda 100 ming 105 ming atrofida bo'lib tushgan. Bu mahsulotimizni sifatiga, hamma tomoniga o'zimiz garantiyasini beramiz.
Daha sonra 10 yıl garantiye veriyoruz. Avvalo xudo. Hurmatli obunachilar, bu obyektimiz Kattaqo'rg'on viloyati, Kattaqo'rg'on shahrida bo'lgan. Bu yerda bu ham gibki kamen. G'ish razmerlarimiz 8x33. G'ish rangimizga keladigan bo'lsak, neobichni rang chiqqan. Bu obyektimizga ham xuddi shunday 55 mingdan 55 mingdan material sotilgan. Usta pullari 40 ming so'mdan bo'lgan. Bu obyektimizda bu atkozlariga nimadan pukakdan bo'lgan plintuslar qo'yilgan, ular addinli bo'lgan. U lekin juda boy bagati ko'rsatib turibdi. Marhamat. Hurmatli obunachilar, bunimiz termo travintin. Shoxlarga e'tibor bering. Ranglar bir xil. Shoxlar hammasi o'z nimasiga keladi. Bu darvozamizda chekkalari bo'lsa, pukakdan bo'lgan tiyagalarimiz yopishtirilgan. Общий объектimiz 55 kvadrat bo'lgan. Usta pullari 50 ming so'mdan yopishtirilgan.